Zo'r narxda, zo'r original микроволновка larimiz yana sotuvga keldi, akalar. Сборка si Malayziya. Yaqin kunlarda bizdan buni 125 dollardan sotib olgan akalar, xafa bo'lmaysizlar faqat. Yana aksiyaga qo'yib yubordi. O'zi buni 1-2 kundan keyin o'zi обзор qilmoqchi edim. Ko'pchilik shoshilishyotgandi. Malayziya agar kelsa, сразу qilinglar. Olinglar, oldingi yil ololmay qoluvdi deyishganlar uchun maxsus 110 dollardan, сборка si 100% original Malayziya, rangi qora. Zo'r tomoni, man o'zimga yoqadigani, masalan, kichkina bolalar kech payt chanqab uyg'onib qolsa, bu yerda ko'ryapsizlar, mana 5 sekundda, mana 10 sekund, 15 sekund qo'yaverasizlar. Uncha muncha микроволновка da bunaqa sistemada ishlaydigan, bunaqa funksiya ishlaydigani yo'q. Xullas, qaynatib yubormaydi, iliq qilib beradi, bemalol ichaveradi. Xo'p, ichilari 3,9 антибактериальный biokeramika bo'ladi. Ta'mini o'zgartirmaydi, isitayotgan ovqatlarni bakteriya o'ldirib beradi. 10 yil paketdan o'ziga kafolat beradi. Buni magnetroni o'zini Samsung original magnetron bo'ladi. Narxi 110 dollardan, yana aksiyaga qo'yib qo'ydi, faqat soni ko'p emas, ulgurib qolinglar.